sof akademiy o'quv markazimizda ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik agar siz o'zbekistonda bo'lsangiz Uzum va wildberries kurslarida rossiyada bo'lsangiz azon va wildberries kurslarida bizni kursimizda o'qib biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va o'zbekistondan qirg'izistondan hamda xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi xitoyda bizni jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib xitoy tilida gaplashib eng arzon narxlarda rossiyaga ham o'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz ramazon oyida bizni o'quv markazimizda biznesni o'rganib o'ttizta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin assalomu alaykum aziz muxlis rus dronlari ukrainaga hujum qildi qurbonlar bor rossiyaning uchuvchisiz o'choqlari ukrainaning xarkov shahriga hujum qilish oqibatida 6 kishi halok bo'lib 10 kishi yaralangan xarkov meri igor terexov ijtimoiy tarmoqda joylashgan postida hujum shahar shimolidagi shevchenkoskiy tumaniga qaratilganini bildirgan hujum eronda ishlab chiqarilgan dronlar tomonidan amalga oshiridi va kamida 9 ta ko'p qavatli uy 3 ta yotoqxona hamda bitta yonilg'i quyish shoxobchasiga zarba berilgan politsiya o'limini tasdiqlagan va yana sakkiz kishi jarohatlangani bilan shifoxonaga yotqizilganini qo'shimcha qilgan xarkov shimoliy g'arbiy chekkasida malaya danilovka qishlog'ida sodir etilgan alohida hujumga qurbonlar yo'q ukraina harbiy havo kuchlari mamlakat bo'ylab bir nechta guruh rus dronlari paydo bo'lgani haqida xabar bergan edi oltita samolyotni yo'q qildi bu haqida kiyevdagi razvedka manbasiga tayanib retes agentligi xabar berdi agentlik va bu ayblovlarni mustaqil ravishda tasdiqlay olmaydi manba hujum qanday amalga oshirilgan aniqlik kiritmagan biroq yana 8 ta harbiy samolyotga zarar yetgani qayd etilgan manbaning ta'kidlanishicha marozovsk aerodromida rossiyaning su 24 su 24 m kabi taktik bombardimonchi samolyotlari joylashgan bo'lib ular rossiya harbiy havo kuchlari tomonidan ukraina harbiylari va frontdagi aholi punktlariga boshqariladigan bombali hujumlar uchun foydalanadi manba operatsiyani muhim deb ta'riflagan eslatib o'tamiz oldinroq rossiya mudofaa vazirligi havo hujumidan mudofaa kuchlari bir kechada 53 ta ukraina dronlarini urib tushirgani ularning aksariyati rostov viloyati osmonida bo'lganini ma'lum qilgan edi